Assalamu alaykum. Kitap o'qish munbiri avlodlar to'rbetiga xush keldingiz. Men Nuriya Rahman. Bugun qo'limda damliq yozuvchi, obzorchi Yalqin Rozining "Men nimishqa obzor yozaman" nomliq maqola obzorlar to'plami. Kitap o'qish munbirimizda Yalqin Rozining xeyli ko'p maqolalari o'qildi, ammo obzorlari o darajada ko'p o'qilmadi. Bugun til kekashligi va tafakkur nomrodligiga radiya nomliq bir parcha obzorni o'qib berman. Mazkur obzori sal uzunroq 50 batdan oshadi, ammo sizlarga sal qisqartib faqat bir bo'lim qilib o'qib beraman. Xo'sh. Til kekashligi va tafakkur nomrodligiga radiya. Har qanday bir fan va sohada uzuksiz izdinish, tafakkur qilish va munozirlashish haqiqatga yetishdiki zo'rur ham muqarrar yo'l. Mushu nuqtadan aytganda, munozira bilish jihatdagi eg'ishlarni tuzitadigan, qoymoqishlarni tugitadigan, aniqsizliklarni oydinlashtiradigan, xatoliklarni to'g'rilaydigan zo'rur ilmiy faoliyat. İlim-fan hargizmi e'tiqod emas. U ichib etilgan erkin soha. İlim-fanning eng tub ruhi ilmiy gumon va idrokiy tanqid ruhidan iborat. Ilmiy gumon va idrokiy tanqid erkin munozara orqali aks etadi. Shunga ilim-fan demokratiyasi har qanday makon va zamonda daxli ta'rusiz bo'lishi kerak. İlmiy gumon va idrokiy tanqid ruhi sus ilim qatmal ilim hisoblanadi. Qatmal ilim haqiqat izlashni emas, balki o'zini ma'lum guruh yoki muassasaning himoyasi ostida haqiqatga aylantirishni maqsad qiladi. Ilmiy gumon va idrokiy tanqid ruhi kuchlik ilim ichvetilgan hayati kuchi urg'ib turgan ilim bo'lib, bundaq ilim o'zini ilmiylik jihatdan mukammallashtirishni maqsad qiladi. U har qanday guruh yoki muassasaning o'zini normal bo'lmagan usulda qo'g'dishini rad qiladi. Afsuski, o'xshash bo'lmagan madaniyat muhitida o'xshash bo'lmagan madaniyat ruhi yaratilgan bo'lg'ashqa, farqli madaniyatlarning ilm-fan demokratiyasiga ahamiyat berish darajasimi farqli bo'ladi. İlim-fan taqozo qiladigan munozara faoliyatimi shuningga yarasha kuchli yoki ojiz bo'ladi. İlimni ilim sifatida tushunmaydigan bir qism kishilar borki, ular ilm-fan sohasida talash tortishlarning bo'lishi, erkin munozirlarning qanot yeyishi zo'rur ham tabiiy ahvol deb qaramasdan, go'yo o'zlari ko'nikib qolgan muayyan tartib qalaymaqonlashib yoki o'zgarib ketadigandek ansirab, ziyoda jiddiylashib ketadi. Kutmagan chatoq yoki qalaymaqonchiliklar yuz berdiganda qo'rqib, cho'rqirishib ketadi. Bu balkim munoziradan qo'rqishdek psixikalik normalsizlikning ifodasi bo'lsa kerak. Bu xil psixikalik normalsizlik kesili bor kishilar o'zining ilmga yot pozitsiyasi bilan ilmiy munozirni bosadi yoki ilmiy talash tortishlarni ittifoqsizlik, ziddiyat terg'allik, ko'ralmaslik degandek nomuvofiq so'zlar bilan xarakterlab, nodonlarcha pozitsiyada qarshi turadi. Ilm sohasida munozira ruhining kishini o'kindiradigan darajada sus bo'lishi, ilm-fan sohasidagi ilmiy haqiqatni izlash ruhining susliqidan, kirzis engining va mas'uliyat engining ojizligidan derak berish bilan birga, ilm sohasida idroqqa ahamiyat beradigan ruhning tuvanligidanmi derak berdi. Men bir obzorchi bo'lish sifatim bilanla emas, eng muhimi ilmni qadrlaydigan bir o'rganguchi, haqiqatga erisman bir
izlanguvchi bo'lish sifatim bilan to'g'ri, obyektiv, ilmiy, odil munoziraning bo'lishini quvvatlayman. Munozira tili, munozira shakli va munozira usuli qo'pol, oddiy, bir taraflama va ilmiysiz bo'lmasila kifoya. Ilmni qadrlaydigan, mas'uliyat tuyg'usiga ega har qanday ziyoli o'zi noto'g'ri deb qaragan narsaga muvofiq inkos qaytarish kerak. Muvofiq qaytarilgan inkosni ilm va ilm haqiqatini so'yadigan har qanday kishi yo'lliq deb qaraydi. Hech kim fikri va qarashda og'mayman deb hudda qila olmaydi. Oxirgi hisobda kimning to'g'ri bo'lib chiqishi bu ayrim masala. Ammo fikr va ideya sohasidagi erkinlikni himoya qilish, ilmiy munozirani zarur deb tushunish bu ayrim masala. Mening tilkekashligi va tafakkur nomratligi degan maqolaga yozgan bu radiya maqolam normal munozira deb tushunilsa shu yetarlik. Erkin Ishoq O'g'uzxon tarafidan yozilgan tilkekashligi va tafakkur nomratligi mavzuliq maqola Şinjan Madaniyati jurnalining 2010-yillik 5-sonida e'lon qilingan. Bu maqolada tilning kekashligi, ig'ir til va tushunishlik tilning selishtirmasi, tildagi atalg'ular masalasi, tafakkur nomratligi to'g'risida tushuncha degandek 13 kichik mavzu bo'yicha mulohaza yurgizilgan. Bu temalar kishining diqqatini jalb qiladigan, har kim ko'ngil bo'ladigan, bilib olishni va oydinlashtirib olishni xohlaydigan ahamiyatli temalardir. Tafakkur, tilshunoslik, logika, madaniyat, falsafa, etika, ma'arif, millat, fan, texnika qatorliq sohalarga chetildigan bir-biridan inchika ham nozuk bu temalarda mulohaza yurgizib, ularni bir-birlab yoritish uchun avtorda atrofliq ham cho'nqur bilim, pishqon ilmiy yeziqchilik qobiliyati, tafakkur jihatdagi zilliq va izchillik, fikr jihatdagi aniqlik va logikalik, falsafaviy va nazariyaviy hukmlarning ma'nisi haqidagi ro'shan bilish va hukmlar o'tirsidagi munosabatni cho'nqur tushunish qobiliyati bo'lishi kerak. Navoda chetilish doirasi keng, zil ham abstraktligi yuqori bundaq temalarda mulohaza yurgizganda avtor fikrini qoyil qilarliq ifodalashga ojiz kelsa, ya'ni maqoladagi nuqtai nazarlar zarur bo'lgan naql va aql bilan isbotlanib, hukm xulosalar yetarli asos ustiga turg'izilmasa, mulohaza natijasining muvaffaqiyatli bo'lishidan eg'iz qilib bo'lmaydi. Demak, bundaq maqola har qanday ahamiyatli temalarda yozilishidan qat'iy nazar keraksiz maqola bo'lib qoladi. Meningcha, til kekashligi va tafakkur nomratligi degan maqola dal mushundoq keraksiz maqola bo'lib qolgan. Avtorning nozuk ham muhim temalarni biroqla to'kma qilib yurgizgan tanqid tahlillari olijoklarcha jo'ylish bo'lib qolgan. Mana Yalqinninki obzorni yaxshi ko'rishimdagi sababning biri mana shunda kesib qo'rqmay ayta oladi. Davomlashtiray, nima uchun shunda qiyosqonligini bilish uchun, Men radiya berib atgan bu maqola Erkin Ishoq O'g'uzxonning men o'qigan ikkinchi maqolasi. Men bu avtorni Şinjan İjtimoiy fanlar munbiri jurnalining 2007-yillik 2-sonida e'lon qilgan bizdagi fan bilan san'at munosabatidagi eg'ishlar degan maqolasi bilan tonigan edim. Bu maqolami
kichik mavzularga bo'linib, muqaddima va oxirgi so'zdan boshqa bizning naqsh usullarimiz, bizdagi eng suyumli kishilar, birdan-bir chiqish yo'limiz ilm-fan va texnika degan 3 kichik tema bo'yicha yozilgan edi. Men bu maqolani o'qib, avtorning kirsiz tuyg'usiga ega fikr qilishga herisman ekanligini, ammo yozmasining go'daklarcha qarash va mantiqsiz mulohizlar bilan to'lg'anligini his qilgan edim. Maqolada o'tirg'a qo'yilgan qarashlar bir taraflimlik ziyoda eg'ir edi. Masalan, avtor mazkur maqolasining muqaddima qismida mundaq fikrlarni yozgan. Yer sharidan iborat bu insonlarning bu keng to'ralg'usida 2000 dan ortiq millat yashaydi. Çoğ milletning odam soni milliard bilan, kichiklarning odam soni barmoq bilan o'lchanadi. Ammo bu millatlarning dunyo taraqqiyotiga va insoniyat qo'shgan to'kpisi odam sonining oz ko'pligi bilan emas, balki millatning natijasiga, tirishchiligiga, ruhiga bog'liq bo'lgan. Bizmi million degan son bilan o'lchindigan millat bo'lish sifatimiz bilan bizningmi yer sharidan iborat gigant oilada o'xshashli insoniyatga baxt yoritish majburiyatimiz ham bosh tortib bo'lmaydigan mas'uliyatimiz bor. Agar bir yot kishi bizdan nimang bor deb so'rab qolsa, ishonishga bo'ladiki, bundaq savolga bizdagi o'qimishli kishilarmi og'ziga tegmay san'atimizni, naqsh usullarimizni, ham muqomlarimizni bir-birlab tizib qo'ygan. Biz yashayotgan makonning esilligini, ko'milib yotgan qezilma boyliqlarini, torim, yo'rinqash daryolarini, takli makon qumliqini, har qaysi shaharlarimizni deb bergan bo'ladi. Bu yerdan chiqadigan meva-chevalarni, hunarvan kasblarimiz yozgan qo'l hunar buyumlarini, yipak raxtlarimizni va gilamlarimizni degan bo'ladi. Bizning Hitchcock jamoasini, Turpan munorini, qadimiy Idiqut, Yorg'ul, Kroran, Lopnor, Niya shahar xarobalarini, nazarimizdagi Kroran güzülini ko'z-ko'z qilgan bo'ladi. Biz yana uyalmasdan tarixda yozilgan, ijod qilingan hammaylarga ma'lumliq heliqi kitoblarni tilga elishni unutib qolmaydik. Mao Erkin Ishoq O'g'uzxonning birinchi maqolasida yozgan mazmunlar, ko'rinib turibdiki, yalqinning yozayotgani. Avtor necha ming yillar mobaynida ajdodlarimiz tarafidan yaratilgan barliq moddiy va ma'naviy madaniyat natijalarimizni, ajdodlarimizdan miros qolgan ona makonimizni nigilizmlik pozitsiyada biroqla inkor qilgan. Bundaq chekidan oshgan negizmlik pozitsiyani biz avtorning biz yana uyalmasdan degan so'zlaridan texmi aniq his qilamiz. Bir yot kishi bizdan nimang bor deb so'rab qolsa, biz Kusan va Idiqut madaniyatining gultoji bo'lgan ming uy san'atini, Tang sulolasining poytaxti Chang'an loyanglarni chang keltirib atgan naqsh usullarimizni, bebaho muzika boyliqlarimiz bo'lgan muqamni, mo'l ham rangarang gumanitar madaniyatimizni, to'rt fasli ro'shan, jug'rafiyalik landshafti mislisiz hayvatlik ana makonimizni, putmas, tugumas tilsimlar koni bo'lgan taklimakan qumliqini, bugungi kunda o'zini dunyo millatlarining g'o'jaklari qatorida sanab yashayotgan ruslar shimoliy kenglikdagi qorong'u ibtidoiy o'rmonlarda yovuchoshqa ovlab, jinini beqib, shoxshumbular bilan yepilgan tosh kapilarda tartibsiz hayot kechirayotgan chaqlarda allaburun tartiblik shahar hayotiga qadam qo'ygan ajdodlarimiz qurgan Kroran, Yorg'ul, Kusan, Idiqut, Qashqar shaharlarini, ro'shan antropologiyalik alayliklari bilan yemirilmas tarixiy pakt sifatida talay qizzab tarixchilarning safsatlarini ujuqtirib atgan suyumlik
kiroran güzelini tilga alsak, xata bo'lganning ustiga Farabi, Mahmud Qashqari, Yusuf Xos Hojib, Alisher Navoiy qatorliq dunyoviy shuhratga ega donishmandlarimiz ijod qilgan heyliqi kitoblarni tilga alsak, nomussizlik hisoblandi ekanda. Abdurning qarshi bularni tilga elishdan uyulishimiz kerak. Sağlam ilmi madaniyat ruhi noktasını aytganda, albatta öz madaniyatiga va o'zga madaniyatga bo'lgan angliq tanqidni to'g'ri tushunish ham quvvatlash kerak. Bir millat o'zining madaniyatiga ham o'zgalarning madaniyatiga qarata bundaq angliq tanqid ruhi shakllanmaslikning o'zi bir bechorlik hisoblandi. Lekin Erkin İshaq Oğuzxonninkidek angliq tanqid ruhidan xoli bundaq qora qo'yiq milliy inkarchilik pozitsiyasiga jiddiy radiya berish zarur edi. Men ayni vaqtda uning maqolasidagi bu noto'g'ri qarashga darhol radiya maqolasi yozishni o'ylagan bo'lsam-mu, ammo avtorning maqolasining bosh qismida nihoyat tovanchilik bilan men bir qalamkash yoki shundaq xiyollarda bo'lib atgan odam emas. Shundaq bo'lg'achqimi, hozirgacha manba otqiga kirgan har qanday qog'oz yuzida 2 qur hajmdagi bir narsa e'lon qilib baxmagan. Şuna yazganlarım tomtaq, fikir bayan qilishim qalaymiqan bo'lib qoldi. Shu sababli aldı bilan o'qirmanlarning ayibga buyurmasligini o'tinaman deb yazgan jumlalarini o'qib, bo'ldilar yangi yoch qalamkashkangu. Har to'nilgan adib professorlarimizning yozmalaridami bir-biridan battar olijo'qi jo'ylishlar ko'rilib atgan sharoitda yazgan narsasining tomtaq qilgan fikrlarining qalaymiqan ekanligini tovanchilik bilan askartgan bir yangi avtorga radiya yezib nima qilay deb o'tkazib atgan edim. Qoida bo'yicha aytganda, yozmasining tomtaq fikrlarining qalaymiqan bo'lib qolganligini bilgan avtor matbuotga yo'llamaslik kerak edi. Mashhur yozg'ichi Gogol yozgan asrimdan o'zimmi rozi bo'lmasam tashlab etishga rozimanki, hargiz yangilik qilib o'qirmanlar bilan yuz ko'rishtirmayman. Bo'lmasa undaq asar avlodlarda xato tushuncha paydo qilib jamiyatga ziyon yetkazadi degan. Bu bir mas'uliyatchan qalamkash uchun cho'qim amal qilishga tegishli qoida. Afsuski, navbatda matbuotlarimiz orqali biz bilan yuz ko'rishayotgan maqola asarlarning avtorlari bizga ko'ngil aytgan bu qoidani pisantiga ilibmi qo'ymaydigandek ta'sirot beryotdi. Ijodiyatga astoydil muomala qilishdek bu qimmatlik ruh bulg'anmasligi ham ojizlashmasligi kerak edi. Bo'lmasa puchaklik yamrab ketadi. Qalam tavratkuchilarining astoydil bo'lishi, o'qirmanlarning tanqidiy nazari bilan o'qishi ijodiyat sohasini yuqori sifat o'tkiliga qarab siljitadi. Erkin İshaq Oğuzxonning muhokama maqolasidagiga o'xshash mas'uliyatsizliklar bizning ilmiy muhokama maqola yoziqchiligi sohamizga nisbatan aytganda ko'p ko'riladigan masala bo'lib qoldi. Bizning ilmiy muhokama maqola yoziqchiligimizda nuqtai nazar mujmal bo'lishdek ajallik ojizlik izchil saqlanib kelmoqda. Avtorning nemini tashabbus qilib, nemini inkor qilayotganligi, nemini himoya qilib, nemiga qarshi turayotganligi aniq bo'lmaslik masalasi xeyli umumlashgan ahvoldir. Muhokama maqolalariga qo'yiladigan ro'shan talab shuki, avtor muhokama qilayotgan obyektga nisbatan pozitsiyasini aniq ifodalashi
maqsadini ro'shan o'tirg'a qo'yishi, nuqtai nazarini dalil faktlar orqali isbotlab, nazariya jihatdan cho'nqur mulohiza qilib o'qirmanni qoyil qilish kerak. Davrdoshlarimizning ko'pinchisining maqollarida avtor o'zining nima deyotganligini bilmaslik va ig'ir logiksizlik, ya'ni aqliy qurilmasining ojizligi, fikrining izchilsizligi keltirib chiqargan chechilong'uluq masalasi xeyli ig'ir. Bundaq bo'lishidagi tub sabab idroki tafakkurimizning yigilab ketganligi bilan munosabatli. Bilishimiz kerakki, logikalik qurilmasiga yuqori talab qo'yilib yozilmagan har qanday maqola xalqaro ilm munbirida e'tiborsiz qariladi. Erkin Ishoq O'g'izxonninkidek qora qo'yuq inkorchilik xohishidagi to'mtaq qalaymaqan fikrlari bilan to'lgan maqola axlat yozmalar qatorida tashlab etiladi. Qiziq yeri shuki, o'z yozmasining to'mtaq qalaymaqan fikrlari bilan to'lganligini biladigan avtor bizdeki pen bilen san'at munosabatidagi eg'ishlar degan bu maqolasida go'yo bizni kirzisdan qutuldirishning chorasini topgan donishmandek birdan bir chiqish yo'limiz ilm, fan va texnika deb ko'rsatgan. O'zining to'mtaq qalaymaqan fikr qiladiganligini tan olgan bir odatdagi havaskorning bundaq cho'ng gaplarni qilishi, hatto birdan bir chiqish yo'limiz deb alohida ta'kidlab ketishi soddalikdan boshqa narsa emas. Eligu bir odatdagi havaskor qalamkashgan, salohiyatlik biror tadqiqotchi, nupuzliq olim yoki siyosiyun bo'lishidan qat'iy nazar birdan bir chiqish yo'limiz fan texnika deb o'tirg'a qo'ydi ekan, bu vaqti o'tgan bir taraflama shuar bo'lib qoladi. Faktlar isbotladiki, fan texnika hech qachon hech kimning birdan bir chiqish yo'li bo'la olmaydi. Fan texnika orqali qudrat tepish, zamonaviy millatga aylanish, jamiyatni taraqqiy qildirish aqalli savat bo'lsa-mu, ammo u hargizmi bir millat va bir davlatning birdan bir chiqish yo'li bo'la olmaydi. Fan texnika qo'shbisliq shamshar deb qarilib, talash tortishliq tema sifatida muhokama qilinayotgani uzoq bo'ldi. Din, fan va san'atni insoniyatning uch cho'ng ruhiy tuvriki sifatida to'nish umumyuzlik o'tirg'a qo'yildi. Mashhur olim Einstein fandan ayrılgan din to'qirga o'xshaydi, dindan ayrılgan fan ko'rga o'xshaydi degan. Mushu ma'nodan aytganda, fan texnikadan iborat yakka omil hargizmi birdan bir chiqish yo'li bo'lish salohiyatini hozirlay olmaydi. Mayani sal qisqartay. Fan texnikaning baxt ilib keladiganligiga, moddiy taraqqiyotning xotirjamlik ilib keladiganligiga chin ko'nglidan ishongan insonlar ijtimoiy yeriqlarning bargan sari ko'payib ketayotganligini ko'rib, oxirgi hisobda fan texnika mayli qanchalik darajada taraqqiy qilsin, uning go'zal axloq bilan e'tiqodni arzimas o'ringa tushirib qo'ya olishi hargiz mumkin emasligini to'nib ketdi. Haqiqatan-mu fan texnikaning butkul dunyoni qoplagan ijtimoiy krizisni hal qilish oshquchini insonlarga taqdim qilishi qo'lidan kelmaydi. Mutafakkurlar mushu nuqtadan chiqib, biz fan texnikani rad qilmoqchi yoki rad qilaylik demoqchi emas. Balki fan texnikani o'z ilkiga elib olgan safsatini rad qilaylik demoqchi deb aniq ko'rsatgan. Ular fan texnikadan voz kechishni tashabbus qilmagan, balki insoniyat duch kelgan ma'naviy va ijtimoiy krizisni hal qilish uchun
fan texnikadan iborat bu qo'sh bisliq shamsharni o'ziga qoral qilib olgan sapsatlardan voz kechib, uni to'g'ri dunyo qarashining qo'liga topshiraylik deganni tashabbus qilgan. Mayalarni qisqartib etdim. Erkin İshaq Oğuzxonning ziyolilari qo'shinini qora qo'yiq boshlamchi qo'shin, ular to'g'ri xatoni aniq biladi deb tushunishi bir taraflamalikdir. Ularning ichida yetakchilik rol o'ynay oladigan liderlik xususiyatga va haqqoniyat tuyg'usiga ega, ijtimoiy mas'uliyat ruhi kuchli ham sezgur ziyolilar ma'lum nisbatda bor demakchi. Odatdagi avam haqiqatga emas, cho'lponga herisman bo'lgandek, mas'uliyat ruhi yo'q ziyolilar haqiqatga emas, faqat manfaatga herisman bo'ladi. Shunga ularni farqlantirib qarash kerak. Nam atqining bo'lganligi, unvonining cho'ngligi hargizmi ularning mukammalligidan derak bermaydi. Yana qisqartib mayadan boshlab o'qiy. Xo'sh, endi tilkakashligi va tafakkuri nomrodligi degan maqolaga nisbatan yozgan obzori bölümüge keldik. Ama bu obzor beklam uzun bo'libmi muqaddima qismi. Andın maqala 13 temaga bo'lib yozilganligi uchun Yalqun faqat shuning dastlabki 2 nuqtasini elib yozgan. Ammo keyingi nuqtalarni ayrim analiz qilmagan, chunki har bir nuqta bo'yicha analiz qilsa beka uzrab ketishdan ansirab. Ammo tövəndə mundaq bir bölümni qo'shib qo'ygan. Shuni o'qib beray. Asli planimda tilkakashligi va tafakkuri nomrodligi degan bu maqolaning 13 kichik mavzu ostidagi barliq mulohiza, taklif, tanqid va qarashlarini bir-birlab operatsiya qilib, ilmiy ham pokitlik tanqid orqali keng kushoda talqin qilmoqchi edim. Chunki keyingi qismlarda masala, xatoliklar texmi ig'ir edi. Ammo maqolamning mazmuni uzrab o'qirmanlarni charchitib qo'ymay deb o'ylab, keyingi 11 mavzu asosidagi temalarga chiqilmadim. Faqat donliq adib Abdurahim O'tkir apandining "Tang edik ikkimiz Tangri oldida. Va lekin tang emas davr oldida. Ko'ranglab ketmagin omadlaringdan, oxir tang bo'lurmiz qabri oldida" degan esil ruboyini xato tahlil qilib, nomuvofiq tanqidlaganligini ko'rsatib qo'ygim keldi. Chunki bu ruboyini ilgari boshqa qalamkashlarmi ichiga zahar yoshiringan, tafakkurimizni zaharlab kelayotgan ruboyi deb obzor yozgan edi. Erkin İshaq Oğuzxonmi bu maqolasida ruboyidagi ideya odamlarni shukr qanoatchan bo'lishga, tarki dunyolik bilan oddiy yashashga, boshqalarning natijasini inkor qilishga undaydi. Odamning tug'ilishi bir mezgil yaşab, oxirda ölümni kutib olishlar bo'lib qolmasdan, balki hayotida qandoq natijalarni yoritishi va boshqalarga qandoq narsalarni ata qila olganligini belgi qilishi kerak degandek o'rinsiz gaplarni qilgan. Bu ruboyda shukr qanoatchanlikqa undash ma'nosimi yo'q. Tarki dunyolik bilan oddiy yashashga undash ma'nosimi yo'q. Boshqalarning natijasini inkor qilish ma'nosimi yo'q. Bu esil ruboyi solchil siyosat hamma yerni qoplagan. Haq nohaq ostin-ustin bo'lgan. Badniyat, fursatparast siyosiy
yançıqçılarning bozori chiqib, tarihi o'ngdan kelgan. Yaxshilar dag'da qolgan, ablaqlar bog'da yayragan madaniyat zo'r inqilobi mezgilida yashab, ichi hasratga to'lgan bir donishmand shoirning mutafakkurona qalb sadosidir. Avtorning adolatsizlikdan o'kinish va ijtimoiy odillik izlash orzusi ruboining birinchi misrasida ifodalangan. Tanqidiy fikri va nafratlik hissiyoti ikkinchi misroda mujassamlangan. Masxirlik pozitsiyasi uchinchi misroga singdirilgan. Donishmandlarcha savrchanlik ruhi to'rtinchi misroga singdirilgan. Bu ruboiyni hargizmi sen bilan men inson sifatida qonun oldida va ijtimoiy odillik jihatlarida teng huquqliq edik. Solchillik kasofatidan sendek diyonatsiz ablaqlar e'tiborlanib ketyapti. Vijdonsizlik badaliga kelgan bu omadlaringdan ko'ranlab ketmay tur. 3-umum yig'indan keyin ondan odil holda kimning pastkashligi, kimning oliyjanobligi oydinlashidu deb yozg'ili bo'lmaydi. Chunki u she'r. Uningda simvol, o'xshatish vositalarini ishlatishga, dartmalash, yushurun ifodalash usullarini qo'llanishga, hissiyot jihatdagi murakkab ham ziddiyatlik holatni bemalol yozishga tamoman bo'ladi. Danish gelim qurqet azroq suv ichib olaman. Ma'vu bölümni naytim bir g'azab, nafrat bilan o'qib ketdi, ma'qullig'imga og'rib ketdi-ku deyman. Sal normal ovozda o'qiy endi. Danishmandlarcha sukutni, quloqni yo'pirib berish, oqilona savrchanlikni ojizlik deb tushunish meningcha xato. Oxirgi umidini qabri oldidagi odillikqa bog'lab yezish hargizmi passiv ma'nidagi umidsizlik emas, balki aktiv ma'niga ega falsafaviy umidsizlik. Umidsizlikning hammasi passiv ruhiy holatning mahsuli emas. O'xshashla umidvorlikning hammasi aktiv ruhiy holatning ifodasi emas. Madaniyat zo'r inqilobida xalqning beshida o't ko'yibassa, davrning depiga usli o'ynab, "Mangan yo'limiz dag'dam yo'l, atimiz go'zal, parlaq" degandek atalmış she'rlarni yozgan Galban shoirlarning hamoqatlarcha umidvorligi bu ruboiyda aks etgan donishmandlarcha umidsizlik oldida paxolch qimmat yo'q umidvorlikdir. Bu ruboiydagi qabra bir simvol. U oq bilan qoraning farqini aniq ayiradigan, yaxshi bilan yomonning qimmatini adil baholaydigan zamonning hamini yetib keladiganligiga bo'lgan ishonchdir. Nadonlarning qarg'ularcha umidvorligi odamning ichini og'ritgandek, donolarning angliq, idroki umidsizligi odamning hurmatini qo'zg'aydi. Chunki donolar qarmoqqa umidsizlangandek turg'ini bilan amaliyotda tafakkur yurgizishdan, fursat va imkoniyat ustida izlanishdan yiroq turmaydi. O'ylaydigan bo'lsak, ba'zida hayotimizga qaysarlik emas, balki ojizlik, umidvorlik emas, balki umidsizlik yer yo'lak bo'ladi. Mundaqcha aytganda, odamning hayoti amaliyotda umidsizlik ichida davomlashadi. Einstein mening dunyo qarashim degan maqolasining beshini hamini o'lib ketadigan bizlarning taqdirimiz nima degan g'aritda? Har bir odam dunyoda qisqa turamiz. Maqsad nima belgili bo'lmaydi. Deb boshlab, buyuk insonlarning umidsizlik ichida yanada aktivlik bilan yashayotgan va izlanayotgan holatini to'g'ri aks ettirib bergan.
Ölümni her daim yat etip yaşaş del muşu qaidege düşüyordu. Adatki adamlar şeylerge özüge ziyade işenç kılgan asasta hüküm çıkarады. Bir buğdayını körüp semirse, bir buğdayını körüp oruqlaydigan adamlar mangdamda bir uçuraydı. Ama çoğunqur pikirlik, hadisini emas, mahiyetini körüp yaşaydigan danalar meşhur psikolog Freud aytgan kollektiv saranglık hadisesi körülgen mezgillerde şaraitni to'g'ri ko'zitib, vaziyatni to'g'ri tahlil qilib, kasi kelmas cholbaqab, tentaklarcha chechilib yurmasdan o'z-o'zini tanshab, boshqalarning aqli yetmaydigan darajada savrchan ham tinch bo'lib ketadi. Bu chaqda ular burnining uchini aran ko'radigan nadonlardek o'ng ta'tir dastigan holda ham nafas bo'lib yashamasdan ma'naviy tanholikqa cho'kib, yak nafas huzurini Dövleti Süleyman Bel sevirchan bo'lib ketadi deb. Mayanim biraz qisqartib etay. Mana mushundaq danishmanlarcha savirchanlik ruhi bo'lg'ashqa Abdurim O'tkir apandi 1980-yillarning kelishi bilan hozirlangan yaxshi sharoitda dadillik bilan o'ttirg'i chiqib, men oq bayroq emas, ulug' ona haqida cho'chak, iz, uyg'ongan zimin qatorliq biri-biridan ta'siri zo'r, biri-biridan qimmati yuqori asarlarni ro'yobga chiqardi. Bu robayini O'tkir apandi qaysi davrda, qandaq ideyaviy hissiyatda yozgan demasdan, ichiga zahar yoshiringan, tafakkurimizni zaharlab kelayotgan, tarki dunyolikni targ'ib qilgan robayi deb tushunish bakmi xato tushunishdir. Faylasuflar sukut qilish pishib yetilganlik deydi. Mutafakkurlar sukut qilish esin fazilat deydi. Ma'rifshunoslar bo'lsa sukut qilish aql farosat deydi. San'atkorlar sukut qilish sehriy kuch deydi. Menmi shundoq deyman. Sukut qilish erishmak kasb bo'lgan psixikalik safa va qimmatlik jahondarchilik yo'li. Lekin har qandaq haqiqat shartlik bo'ladi. Sukut qilish va savrchanlikmi shundoq. Erkin Ishoq O'g'izxonning shoiri Abdurim O'tkir Erkin Ishoq O'g'izxonning shoir Abdurim O'tkirning bu esil ruboyisidagi ko'ranglab ketmagin omadlaringdan degan misrada ifodalagan mansitmaslik ham masxirlik pozitsiyasini tamoman xato tushunib, bir kishi o'z iqtidoriga tayinib kuchlansa, omadga erishsa, kerilsa, nimishqa bo'lmoqdak deb savol qo'yib tanqidlashi, qildi desa paqalchoq degandek ahmoqona tanqiddir. Bu tanqidni logika bo'yicha davomlashtirib baqsaq, shoirni chidamaz, hasadxo'r degan yomon ataqlar bilan sifatlashga to'g'ri keladi. Albatta, shoirning bu misrasini bir butun ko'plitda ifodalangan fikr izchilligi bo'yicha tahlil qilmay, oldi keynidagi misralardan ayirib tahlil qilsak, sog'lom bo'lmagan fikr kelib chiqadi. Lekin bu rubai ajralmas bir butun fikrga ega. She'rdagi ko'ranglab qiyniga sig'may qolgan ablah ijtimoiy odillikdan söz ochqili bo'lmaydigan, yaxshi yomon tamoman ostini-ustini qilib etilgan bir qabohatlik davrning qahramoni. Uning talay begunoh kishilarni o'rakka ishtirib, paskashlik yo'lini tutib erishgan omadlari. Normal ijtimoiy sharoitda, odil raqobat muhitida yashayotgan kishilar
halal yol bilan qo'lga keltirgan natijalarga hargiz o'xshamaydi. Ularning omadlari boshqalarning beshiga yog'dirilgan sun'iy ofatlar badaliga kelgan razil omadlardir. Qoida bo'yicha qabohatlik davrining bundaq ko'ydiriga qahramonlarni nashtardek so'zlar bilan oshkora söküp ayıplash mumkin bo'lmagan ahvolda ularning erishgan omadlariga mansitmaslik bilan muomala qilish, munbarlarda ko'ranglab, kerilib, sholini chochirtib so'zlashlariga masxirlik nazar bilan beqish intayin tabiiy ahvol. Bundaq pozitsiya aqli o'yg'oq, vijdoni to'yg'un, odamiyligi mukammal, muhabbat nafrati ro'shan, haq nohaq tuyg'usi kuchli odamningla ruhiyatida chaqmaydi. Shoiri Abdurim O'tkir ana shu qabohatlik davrda mushundaq yuksak safosi bilan sog'lom sukut va muzdek masxirini qalbiga mujassam qila olgan donishmand shoirdir. Erkin İshaq Oğuzxonning Tilkakashligi va tafakkur nomrodligi degan maqolasining bosh qismidagi 3 bet mazmunga qarata yurgizgan tanqidiy mulohizamni mushu yerda to'xtatib, qolgan 15 betdagi mazmunda ko'rilgan tilkakashligi va tafakkur nomrodligini farq etish iqtidoriga ega o'qirmanlarning nazariga qoldirdim. 2011-yili 1-4 mart kunlari yozildi. Ma'qul amsa, hurmatli anglarman, ko'rarman do'stlar. Bugungi kitob o'qishimiz mushakchi bo'lsin. Kelar qitimliq programmamizda ko'rishaylik. Xayr xush, amon bo'laylik. Xayr xush. Qishda nayt tez qorong'i tushib ketadi, ha? Boyitixi yo'q yo'riq deb birdamda qip-qorong'i bo'lib ketibdi.